Salom do'stlar, siz Voydot kanalini tomosha qilmoqdasiz. O'ta qimmat turadigan 10 ta mevani e'tiboringizga havola etamiz. Marhamat. Admen.ru sayti kishining g'azabini keltiradigan darajada qimmatbaho bo'lgan noyob mevalar va ularning narxlari bilan tanishtirdi. Yubari qovuni. Bitta qovunning o'rtacha narxi $300. Ikkita eng qimmat qovun Kimoshda savdosida $27,000 sotilgan. Densuke qora tarvuzi o'rtacha narxi $250. Kimoshda savdosida $6,100 sotilgan. Ruby roman uzumi bir bosh uzumning o'rtacha narxi $65. 700 grammlik chingil Kimoshda savdosida $10,900 sotilgan. Quyosh tuxumi mangosi ikkita mango Kimoshda savdosida $3,000 sotilgan. Kvadrat tarvuz narxi $200 $800. Meva butadigan qulupnay 12 dona sara qulupnaydan iborat qadog'i $69 turadi. Sekai ichi olmasi 1 dona olma $21 turadi. Dekopon mandarin va apelsin chatishmasining 1 donasi $13 turadi. Budda shaklidagi nok 1 donasini $9 sotib olish mumkin. Gokusen banani 200 grammlik 1 dona bunday banan $6 turadi. Videoroligimiz sizga yoqgan bo'lsa, like bosing va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.